Aylanib yuribmiz. Otim bilan. Rembo. O'tib ketib qolmagin deyman-da. Qadami tez dey buni. Ha, Rembo, gapirib qo'y bir narsa deb qo'y. Mazzami? Ko'chaga chiqdi, dumalab-dumalab keldi. Qum bor ekan, qumni dumalatib. Birinchi Rembo chiqdi, keyin bu, keyin biroq chiqdi. Biroq endi ichkariga joylab qo'ya qoldim. Mazza qildi bular. Bu 3 martalab dumaladi. Mazza qilardi lekin. Ertaga ko'rinyaptimi, ko'rinmayaptimi? Qorlarni qarang, to'q ko'z tegmasin. Kelgandan o'zgardi-da. Okey. Bugun 5-kun bo'lsa kelgan kuniga ko'z tegmasin, yaxshi o'zgarish. Xudo xohlasa keng joyga borib olishsa, mazza qilishadi. Xudo xohlasa.